Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ berish tayyor bo'ldi. Bugungi sanagisi 2025-yil 3 oktyabr kuni bu pressimizni topshiryapmiz. Bu pressimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 1.30 ga 2.30 bo'ldi. Taglari konteyner list, bortning balandligi 40 sm, reshetkasi 70, qo'ldan 1.10 bo'ldi. Bu pressimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, nerdan? Beruniy. Beruniyga berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ha? Rahmat. Biza tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringizni ishlating. Necha so'm oldingiz? 8,5. 8,5 million. Фаркоп lari o'zlarida boradi, 8,5 million berdik. Фаркоп ingiz bor edi, hay? Ha. Фаркоп lari o'zlarida boradi, zanjirlari bilan. 1.30 2.30 bo'ldi. Taglari konteyner list. Mana 8lik швеллер bilan. Ось lari 15lik lasetti balonlar bilan. 1 tonna 600 замок lar. Bu yerda бирка si. Bu yerda kuzov nomeri. Kimga shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda presslarimiz bor. Mana shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.